Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qo'ni qo'shnilar ularga baxt tilab, uzukka ko'z qo'yganday bir-birlariga yarashib turishibdi. Qo'sha qarissin iloyim, deb havas qilib duo qilishdi. To'yxonada Umid ham bor edi. U kuyovjo'ralar ichida turib diyoraga tikilib qarardi. Shu kunlarda o'ziga o'zi hammasi yaxshi bo'ladi. Meni ham peshonamga bitilgani bordir. Deya tinchlanib kelayotgan Umid hozir qarindoshi Xayrulloga juda hasad va havas qilardi. Uni o'rnida bo'lib qolishni juda ham xohlardi. U bir paytlar buvisi unga deb diyoraga sovchi bo'lganida Boburga xayolan yugurganniki emas, buyurganniki bo'ladi Boburvoy deb aytganini esladi. Ha, o'sha gap o'ziga ham tegishli bo'lishini xayoliga ham keltirmagandi. Hozir bir chekkada kelin kuyovlarga qarab yugurganniki emas, buyurganniki Umidvoy, dedi pichirlab. Shu vaqt Bobur o'ziga sig'may ko'chadan uyga, uydan ko'chaga chiqib yurardi. Qishloq ko'chalarida signallar chalinib, turna qator zaks mashinalari kelinni dugonalari bilan aylantirgani ketayotganda, Bobur yo'lga chiqib, mashinalar ichida kelin o'tirgan mashina ichidan Diyorani ko'zi bilan izlar edi. Ana, kelinchakni ko'rdi. U malikalarday oppoq libosda, yuzlari ham nafis, oq harir parda bilan to'silgan. Diyora ham Boburni yo'l bo'yida turganini ko'rdi. Yuragi tez ura boshladi. Bobur Diyoraga qo'lini ko'tarmoqchi bo'ldi-yu, sekin qo'lini ko'targan kishi bo'lib peshonasini ushladi. Boburning bu qilig'ini Diyora bilan boshqa mashinada Umid payqadi xolos. Diyoraning ko'zlaridan yosh sizib chiqa boshladi. Barmog'idagi Bobur taqib qo'ygan tilla uzukni sekingina o'pib yuragiga bosdi. Bu voqealardan mutlaqo bexabar Xayrullo juda xursand va baxtiyor edi. Do'stlari bilan hazillashib, gaplashib ketishardi. Diyoraning hozirgi his-tuyg'ulari unga begona edi. Mana, zaks mashinalari ham sayrdan qaytib keldi. Yo'l uzoqligi uchun Diyoralar uyida kuyov-jo'ralar biroz mehmon bo'lib o'tirishdi. Bu paytda Diyorani yangalari unga milliy libos kiydirishardi. Oyoqlariga esa maxsi kovush. 2 yoshga nikoh o'qilgandan keyin karnay surnay chalindi. Ko'cha darvozasi oldida avtobus va mashinalar kutib turardi. Biz 2 soatlik yo'lligi uchun kelinni barvaqtroq olib ketishayotgandi. Chunki yoshlar kuyov uyda ham bazmi jamshid qilishlari kerak-ku. Uy ichida ota-onasi, buvilari bilan xayrlashgan Diyorani dugonalari yor-yor aytib avtobusga olib chiqishdi. Diyora paranji ichida yig'layverib hiqqillab qoldi. Qo'ni qo'shnilar u butun qishloq qo'lini duoga ochib ularni kuzatib qolishdi. Mahallalar bo'ylab qatorlashib, mashina va avtobus karnay surnay va yor-yor sadosi ostida "Bus qayerdasan?" deb yo'lga chiqishdi. Bobur karnay surnay ovozini eshitib chidab tura olmadi. Uydan yugurib chiqdi. Nariroqda avval mashinalar signal chalishib o'tishdi. Oxiri ichida qiz juvonlarning yor-yori eshitilib, katta avtobus ko'rindi. Bobur avtobus ortidan charchaguncha yugurdi. Avtobus keng, ikki tarafi dala yo'lga chiqdi. Bobur esa haliyam terga botib avtobus ortidan yugurardi. Bir payt oyog'i toyib yerga yiqildi. Yerda yotsa-da, qo'llarini avtobus tomonga cho'zib, qaltirab yig'lab, Diyora, meni tashlab ketma. Sensiz qandoq yashayman, gulim, derdi. Keyin bir amallab o'rnidan turdi. Uzoqlashib ketayotgan avtobus ortidan sherday nara tortib, qo'llarini yoygancha baqirdi. Kelin dugonalari anchagacha yor-yor aytishib charchashdi chog'i jimib qolishdi. Kuyov jo'ralarining shustriylari qizlarni gapga solib zeriktirmay kulib ketishardi. Shafyor ham har zamonda old oynachasidan orqada o'tirib kulishib hangomalashayotgan yoshlarga qarab qo'yardi. Diyora esa kelinayasiga suyanib paranjida o'tirar, oldida o'tirgan dugonasi uni yelpib sal o'ziga keltirardi. Tinmay yig'lagan Diyora qizarib, yuz-ko'zlari shishib ketgandi. Shafyor hammani zerikmasligi uchun magnitofonni yoqib qo'ydi. Mayin kuy chalinib, Ozoda Nursaidova kuylay boshladi. Yor-yor aytmang yor-yor, qalbim yig'lar yor-yor. O'lan aytmang yangalar, yurak qaqshar yor-yor. Qo'shiq davomida birdan Diyora baqirib yig'lab yubordi. Uning xayolida hatto shu oddiy magnitofondan taralayotgan kuy ham u haqida aytilayotganday edi. Uning bunday yig'isiga oldinroqda o'tirgan xolasi yaqinroq kelib,
qaranji yuzini ochib, sekingina Diyorani yuzlariga tarsaki urdi va qulog'iga "Diyora, o'zingni bos, axir uyat bo'ladi-ya", dedi. Bu xolasi Sohiba opaning singlisi edi. To'yi yaqinlashayotgan Diyorani ozib, so'lg'un ko'ringanida opasidan "Tinchlikmi? Diyorani ko'rinishi yaxshi emas-ku", deganida Sohiba opa unga Diyora va Bobur haqida eshitgan, bilganlarini aytib bergan edi. "Hali erga tegsa unutib yuboradi opa. Siz siqilmang. Nikoh istadi. Bola chaqali bo'lib ketsa eslamaydi ham. Sevgi bu yoshlikning bir esdaligida", javob bergandi singlisi. Hozir jiyanini faryodi Bobur uchunligini yuragidan his qilib Diyoraga rahmi ham keldi. "Eh, mana to'y ham o'tdi. Undan keyingi marosimlar ham o'tdi. Xolasi aytganidek, nikoh istdimi yoki Xayrulloning Diyoraga bo'lgan iliq va samimiy muhabbatimi? Bu hayotga Diyora ko'ndi. Qaynona va qaynotasining sevimli kelini, erining suyukli rafiqasi bo'ldi. Qiz bolaning baxti uchun bundan ortiq yana qanday baxt kerak? Albatta, farzand ko'rish baxti kerak. Oylar o'tib, Diyora homilador bo'ldi va qiz farzand ko'rdi. Farzandiga qudalar kelishib Dilorom deb ism qo'yishdi. Xayrullo ota bo'lganidan, shunday aql farosat va chiroy chimmatdan bergan ayoli borligidan, ota-onasining mehr muhabbatidan dunyolarga sig'may ketardi. Yillar yillarni quvib o'tardi. Bu yil orasida Bobur Diyoradan ayrilganidan keyin xonasiga ko'milib olib hech kim bilan gaplashmay qo'ydi. Boburning yoshlikdan ajoyib hobbisi bor edi. U multfilm qahramonlarini suratini chizishni yaxshi ko'rar edi. Chizganda ham qoyil maqom qilib chizardi. Diyorani doim oppog'oy qilib tasvirlardi. Oppog'oyni oldidagi shahzodasi qilib esa o'zini chizardi. Shahzoda oq tulporda oppog'oyni qo'lidan ushlab turardi. Atrofida esa 7 gnomlar. Mana, hozir ham Diyorani rasmlarini chizar. Oldidagi shahzodasi o'zimasligi uchun chizib bo'lib yirtib tashlardi. Keyin yana chizardi, yana yirtardi. Bobur bu qishloqda endi yura olmasdi. Ko'chalar, ostanovkalar, hamma-hammasi Diyorani, u bilan o'tkazgan shirin damlarni eslatardi. Bobur Rossiyaga ishlagani ketib qoldi. Uning bu rassomlik hunari unga qo'l keldi. Bobur aslida qishlog'idagi bolalar bog'chasi devorlariga ham o'z xohishi bilan beminnat multiklar rasmini chizib berardi. Bu ishidan bolalarga qo'shilib o'zi ham zavqlanardi. Nupagadi multikidagi bo'ri quyon rasmini ko'rgan bolachalar chappak chalishib, "Ana Nupagadi!" deb ko'zlari quvonib, qo'lchalari bilan ko'rsatishardi. Bog'cha mudirasi ham Boburdan minnatdor bo'lardi. Rossiya shaharlarida ham Bobur usta sheriklari bilan dachalarda qurilish ishlari qilardi. Bir kuni bir katta boyning uyida uy qurishni bitirishib, uyning ichki tarafini remont qilishdi. Bu boyning 4 yoshlardagi bir qizchasi bor edi. Qizchaga atab alohida katta xona ajratilgan edi. O'sha rus odam qizchasining xonasi devorlariga turli ertaklardagi malikalarni, o'rmon manzaralari rasmini chizdirmoqchi bo'lib, rassom izlab telefon qilayotganda Bobur unga shunday rasm chizishni bilishini aytdi. Rus kishi ham avvaliga qog'ozga chizib ko'rsatishini so'raganida Bobur birinchi oppog'oy va 7 gnomni rasmini chizdi. Uy xo'jayini kerakli bo'yoq va shotkalarni Boburga olib kelib berdi. Bobur bir haftada qizchaning xonasini haqiqiy ertaklar mamlakatiga aylantirgandi. Rus kishi kelib ko'rganida hayratda qoldi. Boburga ishlagan pulini oshig'i bilan berib, "Meni zo'r-zo'r millioner do'stlarim bor. Agar xohlasang, ular bilan tanishtirib qo'yaman. Yaxshi pul ishlab olasan", dedi. Bobur rozi bo'ldi. Uy bitib egasiga topshirilganda, uy egasi o'zining eng yaqin do'stlarini yangi uyiga mehmonga taklif qildi. Mehmondorchilikka kelgan odamlar yangi uyni aylanib tomosha qilishdi. Qizchasining yotoqxonasini ko'rganda og'izlari ochilib hayratlanishdi. Devordagi rasmlar shunaqangi chiroyli qilib tasvirlangan ediki, uni tomosha qilayotgan inson bu rasmlarni harakatlanayotganga o'xshashini va o'zlarini o'sha voqealar ichida turganday his qilishini aytishdi. Rus odam o'ziga o'xshagan boy do'stlariga Boburni tanishtirib qo'ydi. Ularning kimnisidir o'g'li, yana kimnisiningdir qizi bor edi. Bobur o'sha bolalarning yoshiga
va nimalarga qiziqishlarini hisobga olgan holda xona devorlariga rasm solardi. Bir millionerning o'g'li 12 yoshdaligini, u turli mashina va supermenlarga qiziqishini aytdi. O'g'lini xonasini tug'ilgan kunigacha rasmlar bilan bezashini xohlab, Bobur aytgan rangli bo'yoqlar, asbob-uskunalarni olib keldi. Bobur butun mahoratini ishga solib, yigitchaning xonasi devorlarini bezadi. Uy egasi uni ishlarini ko'rib tan berdi. O'g'li ham super deb baho berib xursand bo'ldi. Bobur ancha pul ishlab, 1,5 yil deganda vataniga qaytdi.